Traderlar bugun sizlarga bitta ideal strategiya o'rgatmoqchiman. Qaranglar, normalniy 200 pips bo'lmaganda ushlash uchun sizlarga bitta M5 time frame da idealni entry qilish uchun strategiya o'rgataman. Qaranglar, bizga M5 time frame kerak, ya'ni 12:05 da ochilib yopilgan M5 shamni biz zona qilib chizib olamiz. Qanaqa bo'ladi? Ya'ni soya qismidan soya qismigacha biz zona qilib olishimiz kerak. Soyadan soyagacha. Va buni qaysi tomonga buzadiganimiz shu tomonga qarab savdoga kiramiz. Ya'ni tepaga buzsa atkat buy, pastga buzadiganimiz atkat sell savdosiga. Bo'lmaganda 200-300 pips yuradi. Buni chatda ham ko'rishimiz mumkin. Qaranglar. Bizda 12:05 da ochilib yopilgan sham bu qora shamga to'g'ri kelyapti va buni tepaga buzib atkatni beradi. Atkatni berishi bilan yaxshigina uchib ketyapti. 3 pips ko'tarib ketdi. Zonani hisoblaganimizda ham 150 pips atrofida bitta M5 time frame orqali qilingan entry bilan yaxshigina pips ishlasanglar bo'ladi. Buni to'liq darsligi bizning Telegram kanalimizga tashlab qo'yilgan, zakipni qilib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimizga Instagram orqali qo'shilsanglar bo'ladi. Instagram profilimizga o'tasizlar. Smart Candle niki bor. O'shanisiga bossanglar, sizlar kanalga o'tadi. Betga o'tgandan keyin link bor. Link tushga bossanglar kanalimizga qo'shilishingiz mumkin. Hozirgina live trade'da Tikenga prop shot berdik, ya'ni bepul. Bemalol savolinglar bo'lsa, lichka yoki adminga yozishingiz mumkin.